Assalomu alaykum qadrli Parvoz aka ukalar, barchaga kirib kelgan hayit ayyomi muborak bo'lsin. Hamma yaxshimi aka ukalar? Mana kaptarlar akalar. Mah. Yangiliklar bor. Anjonlar, bir jup soch. Mana Pokistonlarda bu bir kuni uchiruvdi, uzog'i cho'ldi. Kapes olib ketib qoldi. Ertasiga qaytib keldi. Xullas, mah. Buni tikdim oshqozonini. Mah. Jig'ildonini tikdim, juda katta ochib yoribdi, yaramas. Xullas bir haftadan beri yashab yuribdi lekin. Mah. Kaptarlardan rosa sotdi. Mah. Mana anjonlarni olib kelib uchiryapman. Hozircha yaxshi, o'rtacha uchib tushyapti. Endi tarbiya qilib boramiz, xudo xolasa. Yaxshi katta narsa, chiroyli narsa ekan. Yoquvdi oldim. Keyin mana sochcha yomon kuyapti. Birinchi partiya chiqqan mana sochli bolasi. Mana bir jup sochli bolasi. Mana shu ikkovini. Keyingi chiqqani mana unisi qora taypaligi. Ammo lekin mana qundaqdan ham o'ynab tushyapti hozir. Mah. O, Pokistonda ko'radiganda ahvolni shunday suv ichsa, shunday yirtiq teshilib, teshigidan tushyapti. Zizoq. Bechoraga ancha qiyin bo'ldi. Lekin harakat qilyapti, kaptar tuzalaman deb harakat qilyapti. Chachib tashlabdi bor oshqozon oldidan mana. Gap yo'qmi? Ertasiga qaytib keldi. Kapes olib ketgan. Abetda bir 11-12 larda shu olib ketgan bo'lsa, ertasiga ozonda 5 dan o'tganda keldi kaptar. Chiqsam ishda suv ichib turgan ekan. Qolgan hammasi mana joyida. Mah. Mana sochmoda qo'shnida uchardi. Yaxshi qattiq o'ynab uchadigan kaptar edi. Shuning uchun qiyib qo'ydim. Nardi setarasi olib keldim birovdan. Mah. Hozir suv ichyapti, ko'rsataymi? Shunday oqib tushadi bor-ku. Mana tushyapti suv. Mana katta. Bolasi bor edi buni. Katta bo'lib qoldi, ikkita bolasi. Suv ichadi, qaytib tushadi bechora, gap yo'qmi? Yashab yuribdi. Tuzalib ketsa kerak, xudo xolasa. Ha, ikkoving kelib olishdingmi? Borish, jilishar. Mah. Mana bir jupni ham yangi qo'shdim, keyin kirib ketib qoldi. Narini ukaxon beruvdi, Narni ukaxon beruvdi, modani bozordan topib keldim o'zim. Ash bir jup har o'tib qoldi, bir xil bo'lib. Tuxumga haydab yuribdi hozir. Akalar
Akalar, o'zlaringni ehtiyot qilinglar, tinch bo'linglar. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik, salomat bo'linglar.